Hammaga hello bolalar, man sizlar bilan player bosma. Bolalar, endi yangi kanal ochdim. Bu yerda har kuni modlar tashlab boriladi. Bolalar, obuna bo'lib qo'yasizlar yana menga bir bor. Bolalar, описаниеda bo'ladi yoki kommentda bo'ladi shu Telegram kanalini narsasi. Bolalar, bolalar mod qo'shishni o'rgataman. Endi biza bolalar ko'ryapsizlarmi? Ana u narsa turibdi-ku. Qizil ichidagi modda. Qo'shib olamiz, bosdik. Birinchisi bolalar, bu hayvonga aylanadigan modda. Anaqasidan emas. Tekshirib ko'rsatib beraman. Impress State deydi bolalar. Bolalar, shu kirasizlar. Mana men o'zim mirimga aktiv qo'yganman-da. Qanday qilishni bilsanglar kerak, modda aktivlashtirish. Bosamiz, modni ko'rasizlar o'zinglar, baho berasizlar. Show dates. Bolalar ko'ringlar, like va obuna sizlarda. Tekin bolalar obuna bo'lish. Physics ko'ringlar, bir pasda 1K bo'lib ketdi. Oldingi akkauntim ban yegan edi bolalar. Hozir yana yangi akkaunt ochib 1K bo'ldi bolalar. Menga ham obuna bo'linglar. Bolalar, tezda obuna bo'linglar. Yangi yangi videolar chiqaramiz. Bo'lmasam bolalar YouTube'dan ketaman bolalar. Negadir o'shqamayapti bolalar, ishlamayapti. Bolalar, yangi merosimiz shekilli kreativ qilamiz. Do'stlar bilan o'ynasanglar operator qilib qo'ysanglar, bittanglar survival qilib bittanglar kreativ qilib o'ynashinglar mumkin, bo'lmasam bo'lmaydi bolalar. Sizga qaysi modlar kerak bo'ladi? Mod qo'shilmabdi-ku. O'g'illar. Bolalar qo'shdim. Endi bolalar sizlarga yuksaltirishni o'rgatib beraman. Eng pastga tushasizlar. Chestni bosmaysizlar, tepasini. Bolalar, bu faqat 1.21.106 versiyada bo'ladi, xolos deganlar. Boshqa versiyalarga ham tushishi mumkin. Yana bilmadim. Faqat men shu versiyada o'ynayman. Oson-da, topishim oson. Yosh bolalar emas o'yinda tushuntirib qo'yganda. Nima bot? Bolalar, hammaga hello, sizlar bilan Physics. Nima qilyapti bu? Mod nima qilyapsiz ekan dey? Mod kanalim reklama qilyapman. Bolalar, короче, bu bola mod kanal ochibdi. Albatta like bosib kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Hop. Mana уже bola mod ishlabdi, mana mod ishlabdi. Bu men bilmayman, u qanaqa qilishni o'zing ko'rsat. Bola o'zi ko'rsatadi sizlarga. Negadir bitodi. Nimadir. Ishlamayaptimi? Ishlayapti bola. Shu modda. O'ldirish kerak nimadir hayvonni. Keyin o'shanga aylansa bo'ladimi? O'zirasizlar, bitta sakraysizlar. Bo'lmayapti-yu. Ancha aktiv bo'lmagan mod. Nima qilayotganini tushunmayapman, lekin bolalar. To'g'ri. Mod to'g'ri turyapti. 5 minut bolalar. Bolalar, pauza qilib turaylik, hozir modni ishlataman.